95-yillarda bo'lgan bu voqea. Alloh rahmat qilgur, otam o'sha vaqt tirik edi. Iloji bo'lsa, mana shu videoni tagidan shu kasseta tasmada otamni tasvirlari bor. Videoni pastdan qo'yib yuboring shuni. O'sha vaqtda magazinga un kelgan. Unda yuzida nemischa yozuvi bor ekan. Uni hech kim o'qib tarjima qila olmayotgan ekan. Otam, "Yur, bolam, shuni bir tarjima qilib bergin", deb meni yetalab bordi. Odam juda ko'p ekan, bitta xalta unda to'g'irlatdi, yotqizib menga, "O'qib tarjima qilgin, nevara", deb otamni og'aynilari aytdi. O'qiyapman, chala chulpa tarjima qilyapman. Ko'zim odamlarning orasida otamga tushib ketdi. Otam eski shu boynaki traktorchilarni kiyimida shunday mag'rur yuribdi atrofga, shu qo'li bilan ko'rsatishga tayyorda, "Mana meni o'g'lim, mana tarjima qilyapti", deydigandayda. Ota shunday zotki, bolasini kichik yutuqlaridan dunyo qadar xursand bo'ladi, lekin bolasiga bildirmaydi. Ey ukalar, tezroq natija qiling. Ota onangizga nimadir qilib bering. Ota onangiz shu darajada kutadiki,